Qurbaqa uslubiga kiradigan bo'lsa, unda ham asosan shu narsalardan iborat. Manzilni aniq qiling, qanday bormoqchiligingizni aniq qiling va nima uchun bormoqchiligingizni aniq qiling. Shundagina siz ish qilmoqchi bo'lgan ishlaringizda qurbaqalar paydo bo'ladi. Nima qurbaqa deydigan bo'lsa, kundalik qiladigan ishlaringizda o'zingizga yoqimsiz bo'lgan ishlarni qurbaqa deb nomlangan yo'q. Har kuni ertalab kelib stollarni yig'ishtirib yoki nimadir agar buxgalteriya bo'ladigan bo'lsa, atchutlarni birinchi kirg'azib, nakladnoylarni, patterjenasini qilib, yoki dokladlar yozib, prezentatsiyalar qilish, shunga o'xshagan o'zingiz yoqimsiz bo'lgan ishni qurvaqa deyiladi va brand tracingni beradigan taklif shundaki, kuningni birinchi qurvaqadan boshla va eng xunuk qurvaqani yeyishdan boshla deydi. Eng yomon ishni birinchi qilsang, keyin qolgan qilinadigan ishlar oddiy bo'lib qoladi, sodda bo'lib qoladi.